bismillahir rohmanir rohiym i moi hma sunalarini sharhida davom etyapmiz bugun o'n yettinchi may ikki ming yigirmanchi yil namoz kitobini boshladik namoz vaqtlari haqidagi hadislar o'qilinyapti shundan uchinchi bob peshin namozining vaqti haqida hozir bizda odamlarda shu namoz vaqtlarini ilmi yo'qolib ketgandan odamlar namozni soat bilan so'raydi peshin nechida deydi peshin nechida bo'lmaydi u peshin u soatga qarab yurmaydi u yoki ramazonni kun bilan o'lchaydi shar'iy o'lchovlar yo'q bo'lib ketgandan ramazon nechinchi kun deydi aytib yuboringlar deydi ramazon u kun bilan o'lchanmaydi oy chiqqanda o'lchanadi u qaydan bilamiz hayit qachon aytoldinroq deydi qaydan bilamiz hayit qachonligini oldinroq o'rganib qolyapti odamlarga bu narsani tushuntirish kerak mana hozirgi hukumatlar ana shuni singdirib uboryapti odamlarga kalendarni islomiy ya'ni ibodatlarni ham avvaldan belgilab qo'yib bizuni unutmasligimiz kerak ibodatlar soat bilan u kun bilan kalendar bilan o'lchanmaydi oy bilan quyosh bilan o'lchanadi shuning uchun ham buni xabardor bo'lish kerak namoz vaqtlaridan hozir kalendarlar yo'q bo'lib qolsa menga ayting texnologiya shunday yo'qolib ketsa o'tiraverasizmi soat nechida edi pes nechida edi deb asr nechida bo'lardi soat yo'q hech narsa yo'q qanday bilasiz namozni o'shanda yoki bir joyga tushib qoldi soatingiz ham yo'q qo'lingizda hech narsangiz yo'q qaydan bilasiz namoz vaqtini sahobai o'rtasida o'tiribsiz masalan yoki bir cho'li yo shuni bilish kerak odam buni ilmini namoziu qarab o'tiravermaydik o'shanda peshin namozining vaqti olti yuz yetmish uchinchi hadis jabrimi saradan keladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam peshinni quyosh og'ganda o'qirdilar osmonga qarang quyosh bunday egilgan bo'lsa peshin kirdi qayerga qarab egilgan g'arbga qarab egilgan tushunyapsizmi g'arbga qarab egilgan bo'ladi sharqqa qarab egilib turgan bo'lsa u quyosh chiqar tomonga qarab ya'ni o'zi yani. g'arb qayer sharq qayer quyosh chiqqan tomon sharq quyosh botgan tomon g'arb agar quyosh hali sharqqa qarab ya'ni o'sha yerga moyil bo'lib turgan bo'lsa hali u peshin kirgani yo'q hali tik osmonga kelsa ham peshing kirgani yo'q tik osmondan g'arbga qarab moyil bo'ldi ana shunda peshin kirdi degani agar uni men qanday bilaman osmon tep tekis bo'lib turibdi u sharqqa ketdimi g'arbga ketdimi bilmay qoldim desangiz soyaga qarang soya og'gan bo'lsa chiqar tomondan aks tomonga ana shunda u nima peshin kirgan bo'ladi masalan ertalab soat yettilar sakkizlarda qarasangiz quyosh chiqqanda quyosh ro'parangizda turibdi soyangiz g'arb tomonda bo'ladi tushunyapsizmi soyangiz g'arb tomonda bo'ladi endi quyosh to'g'ri yani. sharqdan chiqqan bo'lsada endi vaqt o'tgan <laughs> sari qarasangiz soyangiz siljiyveradi soya siljiyib <laughs> boraveradi keyin quyosh narigi tomonga o'tsa soyangiz narigi tomonga o'tib qoladi yani, ana shunga qarab peshna vaqtini kirgani bilinadi keyingi hadis olti yuz yetmish to'rtinchi hadis abu aslamiydan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam salatul hajir issiq namozda issiq namoz peshin namoz ya'ni issiqda o'qilgani uchun issiq namoz deyiladi sizlar peshin deysizlar biz issiq namoz dedik deyapti yan sahobiy rasululloh shu namozni quyosh og'gandan oh keyin ya'ni zavolga qarab og'gandan oh keyin o'qirdilar deganlar olti yuz yetmish beshinchi hadis hobbab roziyallohu anhudan keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga romzoni ya'ni issiqni toshlar issiqligidan shikoyat qildik shikoyatimizni qabul qilmadilar falam degani shikoyatimizni qabul qilmadi nima degani bu romzo toshni issiqligi degani ramazon deymizu mana ramazon ana shundan olingan ramazon odatda eng issiq vaqtlarga to'g'ri kelgan endi aslida aylanib boraveradi to'g'ri lekin eng birinchi shu nomlangan vaqtlarda ramazon deb ui eng issiq vaqtga to'g'ri kelgan bo'lgan shundan ramazon deb nomlanib qolib ketgan u ramazon asli issiq qaynagan tosh degani sahobalar namozda peshinda havo shu darajada issiqligidan boshlarini toshga ya'ni yerga sajdaga olmagan peshin namozida ularda bir hozirgi zamondagidek gilamlar bo'lmagan masjidda va alohida bitta joy namozlar ham bo'lmagan hattoki endi masjid soya bo'lgan bilan usti baribir qaynagan arab diyorlariga borsangiz ko'rasiz soyada o'tirsangiz ham qaynaydi toshlar tog' toshlar soyada o'tirsangiz ham oftobda umuman tegirib bo'lmaydi uni cho'g'dek qizib turadi toshlar sajdaga borsa peshonani uzib uzvogidak bo'lgan ana shundan shikoyat qildik rasulullohga nimani shikoyat qildik ikki xil tafsil qilingan shikoyat ba'zilar aytganki peshinni shu salqinda o'qiylik yo rasululloh deb peshinni salqinda o'qiylik deb rasululloh qabul qilmaganlar buni yo'q deganlar peshinni baribir unaqangi qilib salqin qilib o'qib bo'lmaydi deganlar hozir ibn moja shu ma'noni olgan shuning uchun ham bu hadis shu yerda keltiryapti demak peshinni issiq vaqtida o'qilingan deb keltiryaptilar lekin peshinni salqinlatib o'qishlikka ham dalillar bor rasululloh hozir bitta shikoyatni qabul qilmaganliklari o'ta salqinlatib haligi asrgacha taqab o'qishga ruxsat bermaganlar asrgacha taqab o'qishga kun ozroq salqinlaydi o'shanda peshinni o'qiveradi lekin toshlar ham sovishi rostdan asrda soviydida u asrgacha sovimaydi toshlar o'shani rasululloh qabul qilmaganlar yo'q ruxsati yo'q deganlar peshina peshonang kuysa ham o'shanda o'qiysan deganlar ikkinchi tafsiri issiq qattiqligidan sajdada peshonani kuydirgandan yengimizga sajda qilsak bo'ladimi deb so'rashganda ruxsat bermaganlar deyishgan ikkinchi tafsir bu ya'ni joy namoz yo'q dedikku yengni uzunroq yenglik ko'ylak kiyib ana shu kiyimni inson o'zini kiyimiga yoki etagiga masalan etagiga yoki sallasiga inson o'zini badanida turgan libosiga sajda qilishi makruh tushunyapsizmi masalan uzun yeningiz bo'lsa yingizga sajda qilishingiz etagingizni bunday tashlab qo'yib etagingizga sajda qilishingiz sallangizga sajda qilishingiz insonni o'zini badaniga yopishib turgan kiyimga sajda qilish makruh tashqaridan bitta olib kelingan mato bo'lsa unga sajda qilaverasiz xullas hadisni ikkinchi sharxi shunaqa yengimizgami etagimizgami sajda qilaylik y rasululloh pejonamiz kuyapti sajdada deganda rasululloh ruxsat bermaganlar yo'q yani badanga tegib turgan kiyimga sajda qilib u ham chunki sajda qilish kerak uni o'zi ham sajda qilish kerak siz sajda qilayotganni ustiga sajda qilmaysiz yani keyingi hadis olti yuz yetmish oltinchi hadis abdulloh masuddan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tosh issiqligidan shikoyat qildik shikoyatimizni qabul qilmadilar bu ham yuqoridagi buham endi foyda uchun aytib ketamiz sarf fanni o'qiyotgan toilar janoh tolib kitobida boshqa sarf fanda ham haligi boblarni xususiyatlari haqida bir bob bor toliblar ana 'shani bilib olish kerak masalan af'ala bobi shikoyatni ketkizish ma'nosida keladi degan gap bor esinglardami ya'ni sarfanda o'qilinadiyu af ala bobini xususiyatlari degan bob bor ashka desa masalan shikoyatini ketkazdi degan ma'no beradi afala bobini shunaqa <laughs> xususiyati bor yani ana shunga o'xshab hozir mana bu hadisda shu ma'noda kelyapti falam yushkina degani bizni shikoyatimizni qabul qilmadilar degani foyda uchun aytyapman hadisga onu... uni yani dahli yo'q sarf fanini o'qishni foydasi shunda hozir lug'aviy tarjima qilsangiz lug'aviy boblarni xususiyatini bilmay nima degan ma'no chiqadi shu yerdan falam yushkina degani bizga shikoyat qilmadilar ko'ryapsizmi qanaqa ma'no chiqib qoladi bizga shikoyat qilmadilar nimani shikoyat qiladilar rasululloh so. hech kim hech narsani shikoyat qilmaganlar falam yuskina degani bizni shikoyatimizni qabul qilmadilar degani buni qayerdan olding desa lug'atdan chiqmaydi bu o'sha sarf fanidan chiqadi bu narsa shuning uchun kerak sarf hozirgi yani kunda odamlar shun uchun aytamiz sarfni bilmay turib nahuni bilmay turib umuman chiqib odam qur'on sunnatdan o'tirib olib sharhlashga haqqi yo'q odamni hamma yoqqa kala qo'yib tashlaydi hamma yog'ni buzib tashlaydi ma'nolarni bilish kerak o'rganish kerak sarfni nahuni ma'noga uni dahli bor keyingi bob to'rtinchi bob babul fi shiddatil aulib issiq qattiqligida peshinni salqinlatish mana bu yuqoridagi hadisga teskari emas qabul qilmadi shikoyatimiz deganga sahobalar asrga qo'shib o'qishni so'rashgan o'shanda chunki toshlar soviydi rsululloh o'shanga ruxsat bermaganlar yo'q peshina asrga qo'shib o'qish yo'q ana yani shundan olishimiz kerak masalan jamlash ruxsat berilgan to'g'rimi o'rnida zarurat vaqtida lekin har narsaga jamlayvermaydi hozir odamlar har narsaga jamlaydi uyda o'tirib olib jamlaydi e, zarurat vaqtida jamlashga ruxsat berilgan ba'zi odamlarda eshityapmiz işte safarda jamlash joiz ekan deb o'n yildan beri namoz jamlab o'qib yuribdi unaqa qilish mumkin emas jamlash qattiq zarurat vaqtida ruxsat berilgan peshinni salqinlatib o'qish esa quyosh jaziramasi ketguncha salqinlatish joiz endi bu uyda o'tirgan odamga farqi yo'q uni qachon o'qisa ham bu qachon masalan rasulullohni zamonida uyda namoz o'qish degan gap yo'q bo'lgan shu uchun ham uyda namoz o'qiyotganlar bor uydan o't qo'yib yuborsam deganlar ya'ni farz namozlarda namozlar faqatgina farz namozda masjidda o'qilingan ayollargina uyda o'qigan sahobalar <laughs> peshinni issig'ida masjidga kelishlikda qiynalishgan jaziramada uzoq uzoqlardan kelishgan madinaga borsangiz issiqni bilasiz avvalgi zamonda xususan bir hozirgidek soyabonlar bunaqa narsalar bo'lmagan issiqda madinaga masjidga <laughs> kelguncha qiyin bo'lgan shunda rasululloh salqinlatib asrga taqamay albatta o'shanda peshinni masjidda <laughs> o'qishlikka ruxsat berganlar ya'ni jamoatni kechiktirilgan hamma uyda o'qisa uni qizig'i yo'q vaqtida o'qiysiz uni lekin jamoatni asrga taqamay peshinni oxirgi vaqtlariga taqab salqinlatib o'qishga ruxsat berganlar ana shu peshinni salqinlatish dinadi issiq qattiqligidan olti yuz yetmish yettinchi bob hadisabu hurrradan keladi rziyalohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar agar issiq qattiqlashsa namozni salqinlatinglar chunki issiqni qattiqligi jahannam otashidan deganlar bu ya'ni o'shanaqa turkumdan aynan o'sha jahannamni otashi yetib kelyapti bizga degani bildirmaydi albatta bu mana bu lekin bildiradiki fizik xususiyatlar jihatidan jahannam alangasi quyosh alangasi fizik xususiyatdan hadis ana shu ma'noda shuning uchun ham quyoshni jazirmasini rasululloh sallallohu alayhi vasallam jahannamni jaziramasidan deyaptilar bu nima degani quyoshdan kelyaptiku u issiqlik hozir to'g'rimi jahannamdan kelayotgan yo'q bizga jahannam quyoshni ichidami yo'q quyosh chunki so'nadi jahannam abadiy lekin mana shu hadis bildiryaptiki deyapman jahannamni yonish xususiyati u mana shunaqangi quyosh yonish xususiyatidan fizik xususiyatlaridan quyosh qanaqa qilib yonadi vodorod geliy moddalari ichida reaksiyaga kirishib yadroviy reaksiya bilan yonadi quyosh demak rasululloh ana shu jihatiga uni o'xshityaptilar issiqligini jaziramasini u quyoshdan kelayotgan issiqlik jahannamdan kelyapti degani emas bu yani ana shu uchun ham haligi kecha o'tgan darslarda tafsir darsida aytdikku zuqu mas qomar surasini tafsirida hozir biz yerdan turib yerdan turib quyoshga tegganimiz yo'q shunga oh, oh. qaramay yondiradi to'g'rimi peshinda chiqsangiz mana sahrolarda yondiradi quyosh hali biz tegganimiz yo'q necha million kilometr uzoqlikdamiz quyoshdan endi quyoshni qo'ying jahannamga tegib tursa nima bo'larkan endi odam u uzoq jahannamni uzoq'idagi bi planetada o'tirmaydi u jahannamga tiyib azobini totinglar zuqu mana yani shu mas tiyish degani jahannamga tiyib azobini totinglar deyilgan xullas peshinni yani ana shunaqangi jaziramada jamoat bilan kechiktirib o'qishga ruxsat berilgan jamoat bo'lmasa hamma uyda o'qisa u shundoq ham vaqtida o'qiveradi uni ta'siri yo'q unga olti yuz yetmish sakkizinchi hadis abur roziyalohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytilarissiqlik qattiqlashsa peshinni salqillatinglar chunki issiq qattiqligi jahannam otashidan deganlar yana takror aytyapman ollohni va rasulini maqsadini to'g'ri tushunishni o'rganish kerak hozir kansanalik uyda o'tirib olib masalan jamoat yo'q joyda musulmonlarda hadisni eshitib işte olib kunni issig'ida salqinlatib o'qish kerak ekan deb asrga yarim soat qolganda turib peshini o'qish kerak ekan deb o'ylamang sizga kelmagan bu hadis <laughs> to'g'ri tushuning hadisni siz uyigizdan chiqmay yotibsiz jamoat <laughs> <cemaati> yo'q sizda jamoat <Cemaat gülüyor> bor vaqtida aytilingan bu narsa shu issiqda jamoatga borish qiyin bo'lsa jamoatni o'zi kechiktiringlar ana <laughs> shunaqa issiq vaqtida deyilgan keyingi <laughs> hadis olti yuz yetmish to'qqiz abu said roziyallohu anhudan rasululloh sollollohu alayhi vasallam abridu jahannam ham aytdilarolti yuz saksoninchi hadisdan rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan peshinni biz hajiroda o'qirdik hajiro degani issiq eng qattiq vaqti peshinda quyosh qaynagan vaqtda o'qirdik avvalida deganlar keyin rasululloh shunda bizga aytdilar namozni salqillatib o'qiyveringlar bu issiq qattiqligi jahannam otashidan bu deganlar olti yuz sakson birinchi hadis ibn uma oziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam sal yuqoridagi ma'no beshinchi bob q solatil asr asr namozining vaqti haqida olti yuz sakson ikkinchi hadis ibn molik roziyallohu anhu xabar qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam asrni quyosh ko'tarilib tirik turgan vaqtda o'qirdilar bir odam qishloqlarga ketardi hamki quyosh ko'tarilgan turardi bu degani asrni birinchi vaqtda o'qiganliklaridan mana hozir asrdan keyin o'tiribmiz masalan asr bilan shomni o'rtasida uh, o'rtacha ikki soat vaqt bor qarang ikki soat vaqt bor demak rasululloh hozir mana asrni kirgan vaqtida o'qirkanlar quyosh tik turardi deyapti sahobalar tirik turardi ya'ni haligi bizdakdek sarg'ayib qolmaydi bizda aytdikku hanafiy mazhabiga ko'ra o'qilinadi asrni asrni o'qib chiqsangiz quyosh o'zi yo'q qarasangiz uylarni orqasiga o'tib ketgan bo'ladi sarg'ayib qolgan bo'ladi quyosh bunday qarasangiz ko'zni qamashtirmaydigan bo'lib mana yani shu narsa aslida asrni kechiktirib o'qish bu sunnat unday emas sunnat asrni asırdı... vaqtida kirgan vaqtida s endi bu gapni o'ziz o'qiganinizda amal qiling jamoat kechiktirib o'qisa men jamoatga chiqmayman deb o'zizcha o'qib olmaysiz avval chunki jamoatga chiqish uni farz degan ba'zi ulamolar mana buni hozir asrda kirgan vaqtda yoki boshqa namozlarda kirgan vaqtda o'qish bo'lsa bor yo'g'i u jamoat bilan namozda afzal vaqtda o'qish to'xnash kelib qolsa jamoat ustun qo'yiladi garchi afzal emas vaqtda o'qiyotgan bo'lishsa ham xullas mana quyosh tirik turardi deyapti sarg'ayib qolmagan haligi tirik turardi degani de bunday qarasangiz ko'zigizni qamashtiradi aslida o'qirdilar rasululloh bitta odam masjiddan de. chiqib avoliyga ketardi avoliy degani madinani chekkasidagi qishloqlar o'sha yerda qishlog'iga borsa hamki quyosh hali ko'tarilib turgan bo'lardi yuqorida aytganimizdek ancha kirgan vaqtida avval o'qiganlar deganida ya'ni kirganidayoq o'qiganlar masalan yarim soatlik yo'l bo'lsa qishlog'i rostdan ham asli bilan shomni o'rtasida masalan ikki soatlar vaqt bo'lsa kirgandayoq o'qisangiz aslida o'qiganingizdan keyin yarim soat yursangiz ham quyosh haliyam tirik turgan bo'ladi xullas asrni oxirgi vaqtiga taqab o'qimaslik kerak shuning uchun ham aslida ikki xil vaqti bor o'zi ixtiyoriy vaqti bor ittiroriy vaqti bor ixtiyoriy vaqti degani quyosh sarg'aymaguncha o'qish ixtiyorlik agar quyosh sarg'ayib qolsa ya'ni bunday qarasangiz ko'zizni qamashtirmaydigan bo'lib gunohkor bo'lasiz o'shangacha kechiktirsangiz asrni qazo emas bo'ldi qazo bo'ldi o'tiravering demayapman o'qiysiz u istiroriy vaqt deyiladi istiroriy degani majbur bo'lib qolinganda o'sha vaqtgacha kechiktirish joiz ixtiyoriy o'tirib uxlab unaqa qilib kechiktirish joiz emas majbur holatlardagina o'sha sarg'ayguncha kechiktirsangiz yoki sarg'ayib yotgan bo'lsa ham quyosh botayotgan bo'lsa ham o'qishingiz joiz bo'ladi bomdod ham xuddi shunday ixtiyoriy vaqti o'sha kun yorishib ketguncha o'qish ammo majbur bo'lib qolinsa uxlab qolinsa boshqa bo'lsa endi quyosh chiqay deb qolgan bo'lsa ham o'qiverasiz besh daqiqa qolgan bo'lsa ham xupton ham xuddi shunday dedik ixtiyoriy vaqti xubtonni kechani yarmigacha kechiktirish undan kechiktirsangiz bilib turib gunohkor bo'lasiz majburiy vaqtlarda bomdodgacha o'qiverasiz xutonni bilmay qolgansiz boshqa bo'lgan shuning uchun ham xuftonni o'qimay yotgan odamni qulog'iga shayton sevib qo'yadi deyilgan ya'ni kechani o'sha yarmidan o'tkazib yuboradi shayton uni uxlab qolibman ha yaxshi qazo bo'lmadi deb kechasi soat ikkida turib xutonni o'qiydi gunohkor bo'ladi u chunki xuftotnni afzal vaqti o'tib ketgan qazo bo'lmaydi to'g'ri lekin gunohkor bo'ladi keyingi hadis olti yuz sakson uchinchi hadis aysha roziyallohu anhudan aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam asrda quyosh mening hujramda turganda o'qidilar hali uni soyasi zohir bo'lmagandi ya'ni quyosh tik turganda oysha onamiz hujralariga tushganda oy botar vaqtga borib qolsa oysha onamizn hujralariga tushmay qolgan quyosh quyosh meni hujramda turgan degani hali tik turgandi quyosh deganii o'shanda asida o'qidilar hali uni soyasi zohir bo'lmagandi degani ya'ni hujralarii hali soyasi zohir bo'lmagan bu nima degani soya qachon zohir bo'ladi quyosh botar holatga yaqinlashib qolsa keyin shunda uylarni soyasi uzun yi, yu, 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 uzun bo'lib qoladiyu uylarni soyasi quyosh tik turgan bo'lsa devorlarni past past devorlarni soyasi zohir bo'lmaydi oysh onamizni uylari pastgina bo'lgan odam bo'yib shunin uchun ham aslida o'qiganlarida hali uylarini soyasi ko'rinmas bo'lgan ekan bu degani quyosh ancha baland turgan degani keyingi bob oltinchi bob muhofaza ala solatil asr asr namozini muhofaza qilish ya'ni hamma namozni ham aslida muhofaza qilish kerak ya'ni quldan boy bermaslik kerak lekin xoaa asrga urg'u bor qur'onda hattoki hafiu al salovat va solati musto namozlarni muhofaza qilinglar ya'ni qazo qilmanglar va o'rta namozni deb o o'rta namozga kelgan aslida o'rta namoz qaysiligida ulamolarda ko'p gap bor hamma namoz o'rta namoz deb chiqishgan lekin aslida eng to'g'risi mana hadisda keladi o'rta namoz asr namozi o'rta namoz asr namoz chunki aqlan qarasangiz ham aqlan mana quyosh chiqayotgan namoz qaysi bomdod quyosh chiqishdan avvalgi namoz to'g'rimi e, chiqib bo'lgandan keyingi kunduziga to'liq tobi namoz qaysi peshni peshin demak kunduziga to'liq tobiy bomdod bo'lsa chala tobiy kunduzi ham emas kechqurun ham emas endi xuftonni qarang to'liq suratda kechqurunga tobiy to'g'rimi to'liq suratda xubton kechqurunga tobiy xufton kechqurunni peshini tushunyapsizmi xufton kechqurunni peshini shom bo'lsa kechqurunni bomdodi demak to'liq kunduziga tobi namoz bor bitta u nima eydi peshin chala kunduziga tobi namoz bor u nima eydi bomdod to'liq kechqurunga tobi namoz bor u nima unimaydi xifton chala kechqurunga tobi namoz bor u nima eydi shom demak ikkita buyoqqa ikkita buyoqqami o'rtada qaysi qolib ketdi asr qolib ketdi ana shu uchun o'zi mana aqlan olib qarasangiz ham asr o'rta namoz rasululoh sallloh alayhi vasallam ham shuning uchun asrni o'rta namoz deganlar olti yuz sakson to'rtinchi hadis <laughs> ali ibn abu tolib roziyallohu anhudan rasululloh <laughs> sollallohu alayhi vassallam handaq kunida yani, aytganlar handaq qozib handaqni atrofida kofirlar bilan chegarada turib qo'riqlangan kofirlar bosib kelguncha handaqn tez qozib bo'lishi kerak bo'lganda kofirlar bosib keladi hozir ana yani, shunda hattoki kofirlarni qo'riqlayman de deb asr namozi kechikib ketgan qazo bo'lib qolgan deyilgan kofirlardan qo'riqlayman deb shunda rasululloh kofirlarni qarg'aganlar olloh <mala> bu kofirlarni uylariyu qabrlarini olovga to'ldirsin bizni o'rta namozdan mashg'ul qilganlaridek deganlar ochiq dalil mana bu o'sha asr bo'lgan o'sha namoz rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham sahobalar ham aksari o'qiy olmay qolishgan asr namozi bo'lgan ana shuni rasululloh o'rta namoz deyaptilar shundan mashg'ul qilishgani uchun kofirlarni qarg'aganlar endi hadis o'qir oyat o'qir bir narsadan ogoh bo'lish kerak bitta hadisni o'qib olib umumiy din deb o'ylab olmang hozir odamlar mana hao sifat odamlar keladida rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana shu yerda kofirlarni qarg'aganini olib butun ilingan o'rnida la'natulloh alayh najas mushrik alloh unday qilsin jahannamda yondirsin kuydirsin ish fikri qarg'ash hade <laughs> rasululloh qarg'agan <laughs> ey nodon rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir marta qarg'adilar o'sha yerda asdan mahrum qilib qo'yganlari uchun boshqa paytda rasululloh sollallohu alayhi vasallam balki rasulullohdan qarg'ish talab qilingan paytdaana deganlar men qarg'ovchi qilib jo'natilmaganman alloh nima degan deganmi sizni butun olamlarni la'natlovchi qilib jo'natdik deganmi yo'q il alamin degan alloh sizni de butun olamlarga rahmat qilib jo'natdik degan to'g'rimi <laughs> ana bu umumiy siyratlari rasulullohni o'zlari ham shuning uchun ham odamlar u kishidan qarg'ayman ular deganda men qarg'ovchi de, qilib jo'natilmaganman men deganlar qarg'amaganlar de o'zlari ham toifda mana odamlar toshboron qilib quvsa ham u kishini qurayshni qarg'amaganlar balki hidoyat qil deb duo qilganlar endi siz rasulullohni asosiy o'zi olloh u kishini sifatlagan siyratlarini o'zlari o'zlarini tillaridan aytib turgan siyratlarini miyaga qo'yib turib bitta hadisda bir marta aytgan gaplarini umumiy siyrat qilib olishga haqqingiz yo'q ana yani shundan havoris takfirchilik chiqyapti qarg'amaganlar rasululloh aksincha duo qilganlar endi bu yerda namozdan mashg'ul qildi shuning uchun ham qarg'aganlar olloh ularni uylari yo'q qabrlarini olovga to'ldirsin deganlar demak o'rnida joiz o'zicha endi kelib olib ha debhal rahmli bo'lib olishligingiz ham joiz emas o'rnida qarg'ash joiz ha endi kelib olib bitta qarg'ishni olib umumiy siyratingiz o'sha qarg'ovchilikka aylanib qolishligi ham joiz emas hozirgi kunda o'sha takfirchilarni aytyapmizku subhanalloh alhamdulillah degan gapidan murtad najas degan gap ko'proq ana shuni ibodat deb o'ylaydi shayton ana shunaqa miyasini aldab qo'ygan olti yuz sakson beshinchi hadis ibn umar roziyallohu anhudan keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar asr namozi qo'lidan ketadigan odam ahliu molidan judo bo'lgan odamdek tasavvur qiling shundoq uyga kelsa odam uyi yonib ketgan uyni ichida bola chaqasi ham o'lgan qanaqa kuyga tushadi yuragi ushlab o'lib qoladiyu to'g'rimi uncha muncha odamni o'shanda qanaqa qiyin holga tushadi inson agar <laughs> asl namozini qo'lidan berib qo'ysa ana shunday kuyish kerak ana shunday g'am bo'lish kerak odamga undan battar ahli moldan judo bo'lgandan battar deyilyapti o'shandek ya'ni katta yo'qotish bilan yo'qotish qilibdi bu odam endi bu nima degani inson hayotda o'zi erishgan narsasi nima mana hozir qirqqa kirdik ellikka kirdik kimdir boshqa yoshroq kimdir kattaroq nimaga erishdik hayotga kelib ahi oilaga va bola chaqaga molga to'g'rimi shu ellik yil yashabmi qirq yil yashabmi erishgan narsamiz shu bola chaqa va topgan pulimiz endi qarang ellik yillik sarmoyamiz bir kunda shundoq yo'qqa chiqib ketishi mumkinmi yonib ketib bitta bomba tushib olloh asrasin shunday yo'qib bo'lib ketishligi mumkin hech kim unga kafolat berolmaydi shunday bo'lmaydi deb bo'lishi mumkin endi asr namozini qo'ldan boy bergan odam deyilyapti ana shu umr bo'yi sarmoyasini havata qilibdi u degani shuning uchun ham hozir keyingi rivoyatlarda ochiq keladi asr namozini boy berish amallarni havata qiladi shuning uchun ham butun umr bo'yi yig'qan bola chaqa mol mulkingizni yo'qqa chiqarganga tenglashtirilyapti bu o'ttizga ki, kirgan bo'lsangiz ataydan bilib turib asr namozini qazo qilsangiz shuni bilib oling o'ttiz yillik savobingiz ketdi ana shuning uchun ana benamoz bechoralarga achinasizda benamoz bo'lib olib oxirgi marta qachon namoz o'qiganini bilmaydi sadaqa qilgani bilan faxrlanib yuradi hajga borib kelgani bilan tutayotgan ro'zasi bilan faxrlanib yuradi axir seni bitta asrni qazo qilganing deyilyapti umr sarmoyangni yo'qqa chiqarib yuboradi qasddan o'qimay o'tiraversang bezrayb sen har kuni qazo qilasan axir qayerdan qoladi endi senga savoblar asr hamma amalni xavfta qiladi agar odam o'qiolmasa agar qasddan o'qimasa ya'ni uxlab qolsa olloh insonni bunaqangi uxlab qolganiga jazolamaydi yoki esdan chiqib ketsa masalan unga olloh jazolamaydi lekin qasddan o'qimay o'tirgan odamga mana shunaqa amallari haata bo'ladi o'zi ulamolar ixtilof qiladi shunday amal bo'lishi mumkinmi kufrdan boshqa shirkdan boshqa hamma amallarni xabata n ba'zi ulaolar buni inkor qiladi faqat kufr va shirkgina hamma amalni xabata qiladi deydi lekin ba'zi ulamolar aytganki unday emas kufrdan boshqa amallar ham bor hamma amal xavata qiladigan faqat u kufrdan farqi shuki kufr o'tmishda ham va tavba qilmasa kelajakda ham havata qiladi to'g'rimi ammo shunday amallar borki faqat o'tmishda xavata qiladi masalan asr namozini o'qimaslik kufr emas to'g'ri lekin o'tmishda xafata qiladi kufr deganlar ham bor o'zi mana bitta namozni qasddan tark qilsa kufr deganlar ham bor o'tmishda xavata qiladi shunga <todd -seller> o'xshab masalan oyatda aytdi olloh taolo abu bakr umar roziyallohu anhuga ey iymon keltirganlar boshqalar ham kiradi endi uni ichiga albatta ovozinglarni rasulullohni ovozidan ko'tarmanglar o'zlaring sezmagan holda amalinglar haba bo'lib ketmasin dedi rasulullohni oldida abubakr umar tortib ketganlarida mana bu ham dalilki ular kofir emas edi abu bakr umarlar lekin kufrdan boshqa amallar ham rasulullohni oldida masalan ovozni ko'tarish amalni habaa qiloh mumkinmikan avval mumkin ekan yana bitta misol bunga ular olloh nozil qilgan narsani yomon ko'ruvdi olloh amalini habata qilib yubordi shar'iy bitta shiyorda odam yomon ko'rsa olloh amalini habata qilib yuboradi masalan ba'zida paxaytirib soqolni qo'yib olib deb gapiradi katta amal habata bo'ladi hammasi og'zingga deydi kaltakni cho'pni solib olib deydi misol ishlatib yuribsanmi deydi yomon ko'rib gapiradi misol ishlatishlikni ketdi amali habata bo'ldi ro'taopaga o'xshab hijobga o'rab olib kampirchaga o'xshab yuribsanmi deydi ketdi amal habata bo'ldi amallar bor ana shunaqa amallar shundoq o'tmishni bir lahzada o'chiroradi e qanday deysiz uyizga bomba tushsa umr bo'yi yig'qan puliniz bormi uyingiz bormi xotiningiz bolangiz hammasini o'ldirib yuboradimi ana shu shunaqangi shariy ahkomlarga til tegirish bomba tushgandek gap o'tmishingizni o'chirib yuboradi hammasini o'tmishinizga bomba tushdi desak ham bo'ladi ketdi hammasi havfa bo'lib ketadi amalar asr namozi ham mana shu jumladan demoqchimiz ya'ni insonni hamma amalini hafaa qilib uorai agar qasddan qazo qilsa olti yuz sakson oltinchi hadis abdulloh roziyallohu anhudan aytadilar mushruklar asr namozidan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ushlab o'tirishdi endi savol tug'iladi shundan olgan ba'zi ulamolar masalan bitta odam qo'l oyog'i bog'liq o'tirolmaydi ham turolmaydi ham qimirlolmaydi hamma yog'ini bog'lab tashlashgan hayolida namoz o'qiydimi ba'zi ulamolar mana shu hadisdan olib aytadiki hayolida namoz o'qishi yo'q deydi hech bo'lmaganda o'tirib ishoralar bilan namoz o'qishga qodir bo'lsagina namoz o'qilinadi umuman ishora qilishga ham qodir bo'linmasa namoz soqit bo'ladi deydi qodir bo'lganda o'qib beradi deydi soqit bo'lmaydi qodir bo'lganda o'qib beradi deydi mana shuni dalil qilishadi hozir vaziyat shunaqangi qattiq bo'lgan handaqda ribot turishi kerak bo'lgan hamma ko'z quloq bo'lib turishi kerak qozish kerak handan ishora qilib ham bo'lmagan ishora qilib namoz o'qib ham bo'lmagan shuning uchun kechikib qazo bo'lgan namoz deylingan shundan oladi ba'zilar ana shunday deydi lekin boshqa ulamolar aytganki yo'q unda hali solatul hovf tushmagan bo'lgan bo'linib bo'linib bo'lsa bu ham namoz o'qish mayda mayda qilib bo'lsa ham namoz o'qish ishora qilib bo'lsa ham namoz o'qish hali tushmagan bo'lgan unga unda deyilngan alloh alam to'g'rirog'i shu namoz hech qachon soqit bo'lmaydi ishora qilib bo'lsa ham ko'z qiri bilan bo'lsa ham o'qish kerak quruq tilida bo'lsa ham o'qish kerak gapirib bo'lsa ham namoz soqit bo'lmaydi bu bunda u narsalar hali joriy qilinmagan bo'lgan ya'ni shuning uchun ham qodir bo'lsak o'qiymiz deb o'tirilavergan'gan oxiri qazo bo'lgan namoz quyosh botib ketdi deganlar mana asr namozi shunda rasululloh aytganlar habasuna an hasunasolal usto e'tibor bering asr namozini mana rasululloh usto deyaptilar o'rta namoz o'rta namozdan bizni ushladilar olloh ularni qabrlari va uylarini jahannam oloviga to'ldirsin deganlar odamlarga hozir kofirlar yoki mana bu hozirgi zamondagi hukumatlar yomonlik qilyapti desangiz tushunmaydi hamma narsani mana berib qo'yibdi tinchlik totuvlik qilib qo'yibdi nima kerak yana senga nima yetishmaydi nima noshukursan deyveradi axir qarang dinni odamlarga imkon bermaslik bitta namoz o'qishga bitta asrni o'qishga imkon bermaslik uchun bermaganlar uchun rasululloh salllohu alayhi vasallam shunaqangi qilib olloh ularni qabrlariniy uylarini olovga to'ldirsin deb qarg'agan ekanlar bitta asr namozini o'qishga imkon berishmagani uchun endi hozirgi kunda bu to'utlar qancha odamlarni dindan qaytarib endi yani nima <laughs> yani. siz odamlar shu dunyo uchun yashaydida din ularda umuman o'rni yo'q shunin uchun mana shu xulosaga keladi hamma narsani beryaptiku mana imkoniyatni deydi nima kerak senga deydi bitta namozni agar qaytarsa shunchalik mana qarg'adilar yettinchi bob babu babuai solatil shom namozining vaqti haqida olti yuz sakson yettinchi hadis rofi hadis aytadilar biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida shomni o'qirdik birimiz namozdan ketar edi nayzasi yoki oqi tushgan joyini ko'rib turardi u ya'ni shomni ham bu kirgan vaqtda o'qiganliklaridan quyosh botgan zahoti azo aytib shomni o'qish kerak qorong'u bo'lib ketishi kutilmaydi sahob atyaptilarki shomni o'qib rasululloh sollallohu alayhi vsal sahobalar tarqab keyinbunday o'q otsa o'q borib tushadiku bir joyga shu ko'rinardi qayerga tushgani bu degani hali yorug' bo'lardi degani bu degani hali yorug' bo'ladi chunki avvalgi zamonda chiroqlar ko'chalarda yonib turmagan o'qni otsa bir metr nariga o'tgandan keyin ko'rinmay qolgan o'qni otdi tushgan joyigacha ko'rindi degani hali yorug' bo'lardi shomni tugatganda hali hattoki tugatganda ham yorug' bo'lardi havo demak birinchi kirgan vaqtidayoq shomni o'qish kerakligiga dalil bu narsa olti yuz sakson sakkizinchi hadis salomat ibn akvadan keladi bu kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan shomni o'qirdilar quyosh hijobga botib ketgan zahoti hijobga kirgan zahoti quyosh hijobga kirgan zahoti degani ya'ni quyoshni doirasi shundoq botgan zahoti shomni o'qirdilar mana bu ham yuqoridagi ma'noga quvvat bo'ladi endi mana bu shomni qisqaroq o'qish kerakligiga ham bir ishora chunki quyosh botgan zahoti boshlagan taqdiringizda ham shomni agar uzun o'qisangiz chiqqaningizda o'zi qorong'i tushib qolgan bo'ladi masalan yarim soat o'tar o'tmay o'zi qarasangiz quyosh botgandan keyin qop qora bo'lib qolgan bo'ladi hamma yoq demak yarim soat ham o'qimaganlar degan tezroq o'qish kerak shomni xususan odamlar ro'za tutgan bo'ladi dushanba payshanba ro'zalar ro'zalari oqkun ro'zalar bo'ladi boshqa ro'zalar bo'ladi shuning uchun ham shomni yengilroq o'qish kerak olti yuz sakson to'qqizinchi hadis abbos ibn abdulmuttolibdan keladi rasulullohni amakilari rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarummatim fitratda bardavomdir modomiki shomni yulduzlar chegallashib ketmagunga qadar kechiktirishmasa deganlar nima de degani bu ummat fitratda degani ummat islom fitratida bardavom bo'ladi agar shomni kechiktirib yubormasa yulduzlar chigal bo'lib ketgunga qadar yulduzlar chigar bo'lib ketishligi degani yorug'lik yo'qolib osmon yulduzlarga to'lib ketishligi degani ya'ni qorong'ulik yani, tushib ketishligi degani demak hadisni ma'nosidan chiqyaptiki agar ummat shomni kechiktirib o'qiydigan vaqtga borsa yulduz to'lib ketadigan darajada osmonda ummat fitrati buzildi degani islomdan buzildi ummat degani mana bu rasululloh salllohu alayhi vasall ochiq mo'jizalari bu shiyalar shomni yulduz chiqqanda o'qiydi ko'ryapsizmi shiyalar toifasi fitratdan chiqqanligiga bir dalil bu rasululloh aytganlar ummatim fitratda ya'ni islomdadir agar shomni kirgan zahoti o'qisa deganlar yulduzlar osmonda to'lib ketguncha kechiktirmang agar demak bundan chiqadiki yulduzlar to'lib ketguncha kechiktirsa deyapmiz fitratdan buzildi degani qarangki shiyalar ana shunaqa o'qiydi shomni osmonda yulduz to'lib ketgandan keyin o'qiydi shomni qop qorong'u bo'lib ketgan bo'ladi hamma yoq endi bu degani bitta odam shomni shu avvalgi vaqtda o'qisa bo'ldi ekan boshqa hech ish qilsa ham nima ish qilsa ham u fitratda bo'laverar ekan degani emas bu bitta ishora xolos ehtimol shomni kirgan vaqtda o'qib ham boshqa joydan ham mu'rtada bo'lib yurgan bo'lishi mumkin u odam lekin endi bu bir ishora ya'ni gap bitta shomga qarab qolmaydi lekin bu yerda bir narsa borki rasulullohni sunnatiga ergashar ekan ummat degani fitratda shuning uchun boshqa bir rivoyatda kelgan ummatim iftorlikni tezlatar ekanlar ularda yaxshilik bor deyilgan chunki qachonki ummat o'z o'zboshimchalik qilib shom bo'lgan taqdirda ham yo hali yana bir bir pas o'taylik yaxshiroq bo'lsa kerak savob bo'lsa kerak deb o'tirsa boshimcha bo'la boshladi ummat degani biz aytdikku ro'zada quyosh botdimi ro'za tugadi xohlang xohlamang tugadi undan keyin davom ettirish ibodat emas u vaqti tugadi bir narsa vaqti tugagandan keyin o'tiraverganingiz bilan sizga u ibodat bo'lmaydi demak ummat quyosh botgan zahoti ro'zasini ochsa ana shu shariatni maqsadini tushunyapti degani yaxshilik bor ummatda agar quyosh botgandan keyin ham yo hali ham ro'za birpas o'tiraylik quftonni ochamiz savob bo'ladi deb o'tirgan bo'lsa shariat maqsadlarini tushunmay qoldi ummat degani ummatda yaxshilik ketdi mana bu ham shunga o'xshayapti shomni kirgandan o'qi deyilgan deyilngan o'zboshimchalik qilib yo qorong'iroq bo'lsin yaxshiroq kirsin desa ummatda yaxshilik ketdi degani shuning uchun ham ro'zada iftor qilib olib keyin shom o'qilmaydi unday shomni kirgan zahoti hop bir tamir yeng suv iching ozroq nafsni bir narsasini qondiringda bir daqiqa ikki daqiqada ya'ni turib birdan shomni o'qish kerak keyin qilasiz iftorni shomni kechiktirmang ya'ni iftorni tezlatish kerak shu yerda to'xtatsak bo'lar ekan keyingi mavzu sakkizinchi bob xufton namozining vaqti haqida buni inshaalloh keyingi darsdan davom ettiramiz allohu alam